Bernersa, bir yerde, man, yaşlar, ibadette, zingiz, çıkı, Sizini, yana bir narsa ko'p yoshlar o'tiribsiz bu yerda xursand bo'lib turibman qancha yoshlar ibodatda mana shu yerda o'tiribsiz o'zingiz mana shu ibodatda turishligingiz kirib chiqib masjidlarda turishligingiz sizni xulqingizni yanada go'zallashtirsin ammo bilasizmi bir narsaki ajibki qancha namozga berilib qancha dinga berilib ibodatga berilgan sari inson muloyimlashib yaxshilashib borish o'rniga bizda qandaydir dag'allashish qo'pollashish kuchayib boradi bir paytlar o'zi namoz o'qimagan boshqa bo'lgan endi namoz o'qib tavba qilib kirib qoldida lekin shunaqa namoz o'qimayotgan yoki boshqa qilmayotgan odam bilan janjallashib nafratlanib shunaqa bo'lib ketadi siz shunday muomala qiling shunday husnu odob bilan yuringki sizni ko'rib odamlar xursand bo'lsin otangizga onangizga qilayotgan muomalangizdan ham ular mamnun bo'lsin chunki bu oila bu bu jamiyat azizlar jamiyatda hamma bir xil bo'lmaydi turli tuman odamlar bor yaxshi odam yomon odam bor judayam ehtiyot bo'lish kerak ayniqsa yoshlarimiz o'sha diniy ta'lim olaman dinni o'rganaman deb bilmasdan turib internetga kiryaptida biror bir notanishni topib mana shu haqda gapiryapti shu to'g'ri gapiryapti deydi kim qo'polroq gapirsa kim aytaylik qattiqroq gapirsa haqoratliroq gapirsa shu domlani shu voizni shijoatliu taqvolik deb o'ylashyapti asli dinni talabi bunday emas shariat bunga buyurmadida shariat odob bilan axloq bilan muloyimlik bilan yaxshilik bilan tarbiya qilishlikka buyurdi ular bilan bizni oramizdagi farqimiz faqat shunda mana man bir yigit bilan gaplashdim yoshlik o'sha internet domlasini aytyapti u deydi haqni gapiradi nimani gapiradi masalan bizga aytsaki bitta odam namoz o'qimasa nima bo'ladi desa biz aytamiz namoz o'qish kerak namoz o'qimasa gunoh bo'ladi deymiz u aytadi kofir bo'ladi deydi biz aytamiz yo'q kofir degani xudoni inkor qilish bir insonni kofir deb bo'lmaydi deymiz bu gapimizni eshitayotgan yigit qo'rqoqlikka shijoatsizlikka yo'yyapti narigini shijoatga yo'yyapti yo'q u do'zaxga shijoatli bo'lyapti bunaqa haqqimiz yo'q hech kimni hech kimni hech qachon kufr hukmini berishga haqqimiz yo'q azizlar bu ahli sunna va jamoa e'tiqodining eng qattiq talablaridan bittasi biz aytamiz ha gunoh qildi shu ish gunoh deymiz tavba qilish kerak allohga qaytish kerak deymiz lekin kufr hukmini berishlik degani bu yomon narsa xonamgacha kirdi yosh yigit qarang kiryapti tortishgani kiryapman deyapti ho'p bolam o'tir nima o'qigan hech narsa o'qimagan biror narsa o'qiganmisiz yo'q o'qimaganman endi boshlanyapman bir pora qur'on o'qidim alloh bersin ilmdan nima o'qigansiz aqidani o'qiganmisiz qaysini o'qigansiz qaysi fiq usul yo'q o'qimaganman falonchi nomlani maizasini eshitib ta'lim olyapman u kishi namoz o'qimaganlarni gunoh qilganlar hammasini qattiq gapiri kofir deydi siz bunaqa demaysiz unaqa demayman shariat demaydi man shariatga bo'ysunaman shariat shunaqa kitob shunaqa u yigitdan so'rayapman o'tiring bolam sizni aqidangiz ya'ni sizga ta'lim bergan o'sha ustozingizni ta'limi bo'yicha namoz o'qimagan odam borki kofir bo'ladimi ha kofir bo'ladi astag'firulloh ota onangiz bormi ha ota onam bor musulmonmi ha musulmon namoz o'qishadimi ha onam yoshlikdan namoz o'qiydi otam yaqinda boshladi otangiz avval namoz o'qimasmidi yo'q o'qimas edi demak otangiz kofirmidi agar unaqa bo'lsa nikohi nikoh bo'lmaydi sizni tug'ilishingiz ham xato bo'lib qoladi hozir chunki kofir bilan musulmon nikoh qilib bo'lmaydi-ku. yoq unaqaemas edi nima edi unda ha bilmasam qarang mana hozir sizni gapingizni aytadigan bo'lsak qancha savol chiqarkan din shariat aytadiki namoz o'qimagan odam gunohkor bo'ladi lekin kofir bo'lmaydi kofir bu ollohni inkor qilish yoki bu deganimiz yengillik yaratib berishlik ha qilmasa bo'laveradi deyishlik emas astag'firulloloh saqlasin shuncha gaplarni gapiryapmiz ibodat haqida gapiryapmiz namoz haqida gapiryapmiz yoshlik g'animatini ibodat bilan o'tkazish haqida gapiryapmiz lekin bu aqida masalasida yoshlarimiz shuni bilib olishi kerakki keskinlik bilan o'zicha javob berib bo'lmaydi